Assalomu alaykum. Yakuniga yetgan futbol mavsumi turli qiziqarli matchlar, tarixiy voqea, rekord va unutilmas lahzalarga boy bo'ldi. Telekanalimiz Yevropaning eng nufuzli turnirlari, UEFA Chempionlar Ligasi va Yevropa Ligasi bahslari, shuningdek, ko'hna qit'aning eng qiziqarli va eng kuchli deya e'tirof etiladigan Angliya hamda Ispaniya chempionati matchlarini e'tiboringizga havola etdi. 2016-2017 yilgi futbol bayramining eng kulminatsion nuqtasi Chempionlar Ligasi finali siz aziz muxlislar qatorida biz uchun ham unutilmas bo'ldi. Mazkur super to'qnashuvda Real Juventus ustidan g'alaba qozonib, turnirdagi tarixiy 12-chi g'alabasini nishonladi. Aynan ushbu uchrashuvda sharhlovchimiz Davron Fayziyev mamlakatimizda ilk bor Chempionlar Ligasi matchi, hal qiluvchi bahsni bevosita stadionning o'zidan sharhlab bordi. Anglaganingizdek, bugungi dasturimiz mehmoni umuman olganda mezbon hamkasbimiz Davron Fayziyev. Assalomu alaykum Davron aka, eng avvalo sizni yakuniga yetgan sermahsul mavsum bilan tabriklamoqchi edim. Siz yil davomida ko'plab muhim uchrashuvlarni sharhladingiz. Ular orasida Cardiff finalining ham alohida o'rni bor. Keling, suhbatimizni sizni Buyuk Britaniyaga qilgan safaringiz bilan boshlasak, futbol mamlakatidan olgan taassurotlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Haqiqatan ham mavsum juda ham qiziqarli kechdi va mavsumning oxirida futbolni butun dunyoga kashf etib bergan mamlakatda bo'ldik va Britaniya juda ham yuqori taassurot qoldirdi. Chunki u yerda tomoshabinlar uchun futbol ko'rish, futboldan zavq olish uchun barcha imkoniyatlar taqdim etilgan. Xususan bu yil Angliya chempioni bo'lgan Chelsea'ning Stamford Bridge stadioniga tashrif buyurdik va u yerdagi ham stadion, ham muzeyga guvoh bo'ldik. U stadionni o'sha tashqaridagi muzey desak ham bo'ladi. Atrofi afsonaviy futbolchilarning suratlari bilan bezalgan. O'sha 100 yildan oshiq vaqt o'tgan bo'lsa ham saqlanib qolgan ba'zi o'sha devor qismlari, stadionga kiraverishdagi yo'laklar hammasi asl holatida saqlab qolingan va bu narsa sizga o'sha stadionga kirib borishingiz bilan ushbu klubning tarixi haqida ma'lumotlarga ega bo'lish imkoniyatini taqdim etadi. Stadionning o'zi katta emas, lekin mana shu tomonlari bilan qandaydir bir fayzli ekanligini sezishingiz mumkin. Endi Angliya kubogini qo'lga kiritgan Arsenalni Emirates stadioniga bordik. U yerda umuman boshqacha vaziyat. U yerda super zamonaviy stadion, juda katta stadion, atroflari zamonaviy dizayn bilan bezatilgan. U yerdagi taassurotlar boshqacharoq bo'ldi, lekin ikkalasini ham o'ziga yarasha bir qiziqarli taraflari bor va ikkalasi ham futbol vaqtida o'ylaymizki, yanada chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Baribir mana shu o'yin vaqtida stadionlarning muhiti o'zgaradi. Xuddi shu narsani biz Cardiffda ko'rdik. Cardiffning endi o'zi kichik shahar va ana shu kichik shahar bir futbol shaharchasiga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shaharni agar piyoda yursangiz ham markazini uzoq bir soatda aylanib chiqishingiz mumkin va butun markaz bir Chempionlar Ligasi finali shaharchasi holatiga keldi. Biz ana shu shaharchada sayr qilgan holda to'liqligicha finalni o'zimizda his etdik. Endi mana futbolchilarning har bir futbolchi ushbu sport turi bilan jiddiy shug'ullangandan keyin niyat qilib qo'ysa kerak, o'ziga bir kun kelib, eng kuchli klub bilan birgalikda Chempionlar Ligasining finalda qatnashaman deb. Xuddi shunday tarzda futbolni yorituvchi ommaviy axborot vositalari, xususan televideniya uchun ham Chempionlar Ligasi finali kabi katta finallar bu ish faoliyatining bir cho'qqisi yoki cho'qqiga yaqin hududlardan biri deyishimiz mumkin. Ana shu cho'qqiga UzReport TV telekanali erishgani shaxsan meni juda ham xursand qildi. Bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q, bu ulkan katta sa'y-harakatlarning evaziga amalga oshirildi va chiroyli yakun bo'ldi va biz bu finalda qatnashdik. O'zbekiston televideniyasi tarixida birinchi bor futbolning eng katta finallardan biri stadiondan sharhlab borildi. Bu narsaga sazovor bo'ldim men shaxsan o'zim va ochig'ini aytganda faoliyatimning eng unutilmas onlaridan biriga aylandi. Bevosita final kuniga to'xtaladigan bo'lsak, hal qiluvchi bahs arafasida siz bir qator matbuot anjumani va jamoalarning mashg'ulotlarida qatnashishga muvaffaq bo'ldingiz. Shu bilan birga ijtimoiy tarmoqlarda sizni mashhur yulduzlar bilan tushgan suratlaringiz ham paydo bo'ldi. Umuman olganda Cardiffda siz kimlar bilan uchrashishga va suhbatlashishga muvaffaq bo'ldingiz? Bilasizmi, u yerda hammasi
tartib bo'yicha amalga oshiriladi. UEFA jiddiy tartib o'rnatgan. Misol uchun to'g'ri ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar va ayniqsa sharhlovchilar muxlislarga nisbatan futbol yulduzlariga yaqinroq bo'lishadi, ko'proq uchrashish, muloqotda bo'lish imkoniyatlari bo'ladi va bu imkoniyatdan men foydalanishga harakat qildim. Albatta, ikkita jamoaning hozirgi yulduzlari, ikkala murabbiy, undan tashqari o'tmishdagi ko'plab futbolchilarni hayotda ko'rib, bir-ikki og'iz bo'lsa ham salom alik qilib savol berishga muvaffaq bo'ldim. Misol uchun o'tmish yulduzlardan Roberto Carlos, Figo, Raul yoki oladigan bo'lsak Chiro Ferrara, Juventusning afsonasi, yana bir qancha Juventus jamoasining sobiq futbolchilari, Juventus klubi bosh murabbiyi Massimiliano Allegri, eng afsonaviy futbolchisi Gianluigi Buffon, mana shular bilan salomlashib, gaplashish imkoniyatiga ega bo'ldi. Undan tashqari bevosita bu jamoalarga aloqasi bo'lmasa ham Britaniyada faoliyat olib borayotgan yoki istiqomat qiladigan yulduzlar ham tashrif buyurishdi. Misol uchun Steven Gerrard bilan ko'rishdim va Owen Hargreaves, Angliya terma jamoasining sobiq futbolchisi. Juda ham bir ochiq ko'ngil, kamtar insonlar. Yulduz bo'lgani bilan futbol yulduzlari, misol uchun deylik, shou biznes yulduzlaridan biroz farq qiladi. Nimasi bilan? O'sha o'zini ancha kamtar tutishi, xotirjamligi, tartib-intizomi bilan farq qiladi va ular bilan suhbatlashganingizda o'zingizni hech ham noqulay his etmaysiz. Agar deylik, o'sha u yerda o'rnatilgan tartibga zid bo'lmasa, ular bemalol muloqotga kirishadi va sizga savolingizga javob berishadi, kerak bo'lsa dastxat qo'yishadi, kerak bo'lsa suratga tushishadi, hammasini amalga oshirishga tayyor bo'lishadi. Va bunday imkoniyatlardan men ham foydalanishga harakat qildim. Endi ba'zida ko'pchilik orasida ular qandaydir suhbat olib borayotgan bo'lishi mumkin, band bo'lishi mumkin. Ha deb ularga ham savollar bilan, iltimoslar bilan murojaat qilish biroz tarbiyaga to'g'ri kelmaydi. Shu sababdan imkon bo'lgan vaziyatlarda muloqot qildik. Boshqa vaziyatlarda esa biz ham hamma singari o'z ishimiz bilan band bo'ldik. Bu kabi tarixiy o'yinlarda stadiondagi muhit muxlislarning qo'llab-quvvatlashi o'zgacha bo'ladi. Xohlaymizmi yo'qmi, bu muhitni televizor orqali to'liqonli his etishning imkoni yo'q. Ana shunday ajoyib performance bilan boshlangan va ishqibozlarning tinimsiz hayqirig'i bilan davom etgan o'yinda sharhlash qanday kechdi? Taassurotlaringiz? Juda ham qiziq bo'ldi. Misol uchun finalni sharhlash boshqacha ekan baribir. To'g'ri, avvallari ham misol uchun stadiondan turib sharhlar olib borganmiz, lekin bunday darajadagi finalning muhiti umuman boshqa. Birinchi navbatda shu muxlislar haqida gapirmoqchi edim. Mana Cardiffga Realning va Juventusning minglab muxlislari tashrif buyurdi. Ko'chalarni to'ldirib tashlashdi. Bu muxlislar, bilasizmi, o'z jamoasiga muxlislik qilyapti, lekin bir-biriga xalaqit qilmayapti, bir-biriga hurmat qilyapti va do'stona munosabatda bo'lyapti. O'yindan oldin ham va hatto o'yindan keyin ham bu narsani biz birinchi kundan boshlab his eta boshladik. Hammasi birgalikda yonma-yon amalga oshirilyapti va muxlislik madaniyatining eng yuqori cho'qqisini ko'rdik deb bemalol aytishimiz mumkin va bu narsa stadionga ko'chdi. Stadionda to'g'ri ekran orqali to'liqligicha his etib bo'lmaydi. U yerda o'tirgan holda yoningizdagi sherigingizni ovozini ham eshitmasligingiz mumkin. Shu darajada bir baland ovozda qo'llab-quvvatlashadiki, uni so'z bilan ta'riflash qiyin. Yana bir narsa menda taassurot qoldirdi. Misol uchun taxminan 160 ta telekanal sharhlovchilari bevosita stadionda o'sha sharhlovchilar uchun ajratilgan maxsus zonada ish olib borishdi. Ular qatorida endi O'zbekiston vakili bo'lgani bu bizni xursand qilishi tabiiy. Chunki baribir yurtimizda juda katta rivojlanish davri davom etyapti va har sohada bo'lgani singari televideniya sohasida ham mana shunday o'sishga erishilayotganini mana shu final ham bir kichik bo'lsa ham isboti deyishimiz mumkin. Shu ma'noda atrofingizda o'sha 70 mingdan oshiq muxlisning qo'llab-quvvatlashi, qarsaklari, baqirishlaridan tashqari 100 dan oshiq sharhlovchi turli xil tillarda baland ovozda futbolni sharhlaganda ochig'i o'sha eng bizni qutqargan narsa naushniklar bo'ldi va ana shu quloqqa kelib turgan tovush orqali
atrofdagi tovushlarni biroz bo'lsa ham pastroq eshitishga muvaffaq bo'ldim. Lekin yechgan vaziyatlarimda juda qiziq bo'lar ekan. Har xil tillar aralashib, hamma baqirgan, ayniqsa gol bo'lgan vaziyatda shunchaki kuzatish qiziqarli bo'ldi. Golga emas, golga nisbatan boshqa mamlakat sharhlovchilarining munosabatini kuzatish qiziq bo'ldi. Endi hamma mamlakatning o'ziga yarasha fe'l-atvori bor, har bir millatning. Misol uchun italiyaliklar juda emotsional bo'lishadi, o'rnidan sakrab turib, hatto stollarning ustiga chiqib ketishga ham tayyor bo'ldi Madjukich gol urgandan keyin. Ispanlar ham xuddi shu, ispanlarda endi sharhlash uslubi sal boshqacharoq. Ular baland ovozda tez emotsiyalarini yashirib o'tirmagan holda sharhlashadi va ana shu narsalarni o'z ko'zingiz bilan ko'rsangiz juda qiziq bo'ladi. Haqiqatan ham o'sha narsa sizga ham singib ketadi va hamma qatori siz ham finalni to'liqligicha o'z hamyurtlaringizga yetkazib berish niyati tobora kuchayib borar ekan. Mana shu narsa menda taassurot qoldirdi va bilasizmi, maydonda futbolchilarning harakatini baribir ekran 100% ko'rsatib bermasligi aniq. Maydonda Real va Juventusning futbolchilari qay darajada to'psiz yugurishi, mehnat qilishi va qancha masofani bosib o'tishi, bu shunchaki fantastika. Buni kuzatish, misol uchun to'p boshqa joyda, lekin yarim himoyadagi boshqa futbolchi yo himoyadagi futbolchining maydon bo'ylab harakat qilishi, sherigini tushunishi, pozitsiyani egallashi, o'yinni o'qishi, to'p unda bo'lmasa ham, lekin 2-3 qadamdan keyin to'p unga kelib tushishini oldindan bilishi va o'sha joyini egallashi, bularni kuzatish shunchaki zavq bag'ishlaydi va mana shu narsalarni ham reportaj davomida yetkazishga harakat qildim. Endi buni qanchalik uddaladim muxlislarga havolayu, lekin sharhlar stadiondan turib amalga oshirilishi mana shu translyatsiyaning va sharhning sifatini ko'p karra oshirib yuborishi bu aniq va kelajakda umid qilamanki, mana biz ijodkorlarga UzReport telekanali tomonidan shunday imkoniyatlar taqdim etilyapti. Biz esa o'z navbatida bu imkoniyatlardan unumli foydalangan holda eng yuqori saviyali reportajlarni muxlislarga taqdim etishimiz kerak deb o'ylayman va bu ishlarni keyingi mavsumlarda ham davom ettirish va yanada kuchaytirishga harakat qilamiz. Mazmunli suhbat uchun tashakkur. Kelajakda ishlaringizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat. Ko'hna qit'a nufuzli turnirlari, qiziqarli chempionat matchlarini UzReport TV va Futbol TV da tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.